alloh taoloning o'sha ar rohman sifatini yana ajoyib bir qirrasi borki biz bandalar buni allohni bizga bo'lgan rahmati yoki rohman sifati bilan bo'lgan muomala munosabati deb bilmay qolamiz bu esa uh, bandalarni alloh taolo ne'matlarni qadriga yetishi uchun xos rahmatiga loyiq hamda munosib bo'lishga harakat qilishi uchun ar rohmanlik sifati bilan ularni ogohlantirib turadi bu haqida nihoyatda hayotda misollar ko'p aytaylik e masalan bir boy badavlat inson alloh taolo rohman sifati bilan juda ham katta boylik berdi ya'ni uni boylik bilan sinashni ixtiyor qildi imtihon qilyapti kimdir esa kambag'allik bilan sinaydi imtihon qiladi tasavvur qilaylik boy odamga alloh taolo shu boylikni hammasini berdi uning hayoti go'yoki shu dunyoning jannati qasrlar saroylarda hayot kechiradi atrofida xizmatkorlar girdi kabalak har <laughs> qanday xizmatga labbay deb turibdi <laughs> uning go'yoki <laughs> bu dunyoda armoni yo'q moddiy tarafdan ham ma'naviy tarafdan ham jismoniy sihat salomatchilik tarafdan ham hamma taraflama ishlari besh hech qanday shikoyat yo'q arz yo'q va norozilik yo'q kunlar <laughs> o'tib bir kuni o'sha bandadan alloh taolo bularni hammasini tortib olib qo'ydi ya'ni o'zi bergan narsani sinov uchun bergan narsani ya'na sinash ma'nosida olib qo'ydi boyligi ham ketdi oilasi e, parokanda bo'ldi e, molu dunyosi qo'ldan ketdi tamom zavol topdi sihat salomatchiligi ham albatta mana shu tashvishni olmasdan undan ham ayrildi juda ham bir og'ir ahvolga tushib qoldi kuni kechagina falonchi akaxon yoki falonchi doda deb nom olib yurgan boy deb laqablanib yurgan bir inson bugun aytaylik gadoy kabi birovlardan uch to'rt so'm yordam so'rashga muhtoj bo'lib qoldi nihoyatda og'ir bir holatga duchor bo'lib qoldi endi mana shu alloh taolo shu bandasini jazolashimi mana shu bandani shu bandaga nisbatan rohman sifatini tortib olib qo'yishimi yoki buni ham tagida qandaydir hikmat bormi aslida o'sha boy badavlat odamni boylik bilan sinagan edi lekin u bu sinovlardan o'tolmadi imtihonlarga dosh berolmadi balki alloh berayotgan ne'matlarni allohning dushmani bo'lmish shaytonni rozi qilish yo'lida sarfladi rohmanning dushmani bo'lmish nafs va shahvat yo'lida sarfladi o'zining kayfu safosi uchun o'zining mana shu uch kunlik dunyosida hayotini farovon o'tkazish uchun hamma narsani sarflab yuboryapti alloh taolo ar rohman sifati bilan bandasiga endi boshqacha bir muomala qiladi bu ham rohman sifatini ta'siri ya'ni bandasini uyg'onishi uchun tavba yo'liga o'tishi uchun me, bu ne'matlarni qadriga yetishishni anglab yetishi uchun alloh unga boshqacha bir imtihonni jo'natadi u nima endi o'sha bor ne'matlarni hammasini ayiradi bu ham o'sha bandasiga bo'lgan alloh taoloni rohman sifatining bir bo'lagi ya'ni rahmati bilan nazar solganligidir alloh taolo aytadiki auzu billahi mina shatoi ro albatta biz ularga buyuk azobdan oldin yaqin azobni tottiramiz shoyatga qaytsalar agar alloh taolo shu bandasiga rohman sifati bilan qaramasa o'sha boyliklarni ichida mast bo'lgan holda g'arq bo'lgan holda hayot kechirib o'tib ketishiga Ta alloh taolo iroda qilgan deydi mana bu bandasiga bu banda o'zini yig'ishtirib ololmas edi o'zini o'nglay olmas edi ko'pchilik bandalar shunday bo'lib ketyapti ham o'zi istagan edik hayot kechiryapti lekin olloh edik hayot kechirmayapti demak alloh taolo ar rohman sifati bilan bandasini qalbiga tajalli qilib uning qalbiga molu dunyo bu dunyoning hamma boyliklari dunyoning maishatlari dunyoning rohati farog'atlari o'tkinchi bir narsa ekanligini allohning huzurida pashshaning qanotichalik qiymati yo'q narsa ekanligini tushuntirib to'g'ri yo'lga o'tsin tavba yo'liga hidoyat yo'liga qadam bossin degan ma'noda undan mana shu narsalarni olib qo'ydi bu ham alloh taoloning adolati nima uchun olib qo'ydi agar mana shu narsa davom etaverganda oxiratda buyuk azob uquibatga duchor bo'lar edi o'sha şey azob uqubatga duchor bo'lishdan avval yaqin azobni torttirilyapti ya'ni jahannamda bo'ladigan azob uqubatni ba'zi bir juz'ini bu dunyoda ko'rsatib qo'yyapti bandani ko'zini ochsin degan ma'noda ko'rsatyapti mana shunda banda ko'zi ochilsa to'g'ri yo'lni topsa hidoyat yo'liga o'tsa iymon e'tiqodli bo'lib toat ibodatni boshlasa o'zi mana shu holatiga shukur qilishni boshlaydi